To'xtang, to'xtang, meni oliyjanob ovsinim, choyni o'zim damlayman. Voy, bering, o'zim damlayman. Voy, nima xijolat bo'lasiz, go'zalim, har kuni qilib yurgan ishim mana. Mana shataloq otib damlayman, ovsin. E, ma bor, choy damlab kel. E, ovsinjon, siz o'zgarib qolarkansiz. Avvallari man damlayman, man damlayman derdingiz-ku. Manga man damlamaydi dedingiz-ku deb aqllilik qilma. Yoshim katta deb o'zingizdan ketavermang. Bo'l, bo'l, bo'l. Hovlidan supurib kelay. To'xtang, qanaqa hovli, qanaqa supurish? Bu ish qiladigan yuz emas, bu chiroy, bu qo'g'irchoq, qarang. Mana, mana ish qiladigan yuz, mana, mana. O'zim ishlarni qilaman, siz o'tiring. E, tambal, o'tiraverasanmi? Chiq, menga yordam ber. E, mani yuzim? E, sani yuzing g'isht quyadigan yuz, loy qoradigan yuz, dam oladigan yuz, mana, mana. E, o'tir, chiq. Ovsinjon, shunday uyga borib kelay, onamni sog'inib ketuvdim. Shunday oyijonga yo'qligimni bildirmay turing, bir soatda g'izillab borib kelaman. Boring, boring, bu mening ham boshimdan o'tgan. Volidangizni ko'rib keling. Qaynona oyijonim kirib kelsalar, yo'qligingizni aslo bildirmay turadurman. Oyijon! Kichkina keliningiz indamay onasinikiga ketibdi, sizga aytmasdan. O, брат, мусор tashlagani chiquvdim. E, sariq pishak, aytib chiqdi indamay ketmasdan.